Yakında endigine ellikka kirgan yaxshi bir akani tuproqqa qo'ydik. Ichagida yarasi bor ekan. Shu ochilib ketibdi. Ammo bu odamni o'ldiradigan dard emas. Har qalay, quloq bo'lsa ham meditsinamizning bunga aqli yetadi. Biroq marhum shifoxonaga bormagan. Nega shifoxonaga olib bormadingizlar? Dedim hayron bo'lib. Ayoli yerga qaraydi. Bolalari onasiga xumrayadi. Bir amallab masalaning tagiga yetdim. Ayol yaqinda nabirali bo'libdi. To'ng'ich qizi o'g'illi bo'lib, shunga beshik to'yi olib borish kerak ekan. Beshik to'yining xarajati katta emish. Agar men kasalxonaga tushib qolsam, to'y bera olmay qolamiz deb ota sho'rlik shifoxonaga bormagan. Va bir hafta davomida qon tuflab yuravergan. Bir necha marta aytdim, lekin har safar qudalarning oldida uyatli bo'lib qolamiz. Qizingning ko'ngli o'ksiydi deb bormadilar, deydi ayoli. Xullas, shu odam o'ldi. Bir tiyinga qimmat an'anani, bemavrid g'ururni deb o'lib ketdi. Muhtaram o'zbeklar to'ylar fojiasidan qachon qutiladi? Qachon eskiradi bizga? Biz qachon tonnalab guruch damlab to'y qilishning fazilat emasligini tushunamiz? Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.